Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va kanalimizning kuzatuvchilari. Hozirgi kunda Lochin zavodida 5 turdagi kabinali mototsikllar ishlab chiqarilmoqda. Bugungi videomizda esa mana bu yarim ochiq kabinali mototsikllarimizni qisqacha obzor qilib o'tmoqchimiz. Bu kabinali mototsiklarimizning ikki xil turi, ya'ni standart va samosvalli variantlari mavjud. Mototsiklimizga 14 o't kuchiga ega 210 cm3 motor o'rnatilgan. Og'ir yuk va notekis yo'llarda harakatlanish qulay bo'lishi uchun пониженный передаchalarimiz ham mavjud. Bakimizning sig'imi 20 litr va yoqilg'i sarfi esa 100 km ga 4-6 litrni tashkil etadi. Mototsiklimizning tormoz sistemasi jidkislik va unga elektron samosval o'rnatilgan. Samosval mexanizmining o'zi 2 tonnagacha bo'lgan yukni bemalol ko'tarib tushirish quvvatiga ega. Mototsiklimiz 1,5 tonnagacha bo'lgan yuklarni bemalol tashiydi. Bortimizning o'lchamlari 2,20 ga 1,35 va balandligi esa 70 cm. Standart variantdagi mototsiklimizning narxi 30 million va samosvalli mototsiklimizning narxi esa 34,5 million. O'zingizga yaqin bo'lgan dilerlarga murojaat qilib mototsiklimni xarid qilishingiz mumkin. Dilerlarning manzili, telefon raqamini esa video ostidagi havolaga yozib qo'yamiz.